Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasida yig'ilish o'tkazildi. Uni boshqarma boshlig'i polkovnik Rahmat Mamatov kirish so'zi bilan ochib, bugun yo'l harakati xavfsizligi tizimida qilinishi lozim bo'lgan ishlar, xato va kamchiliklar haqida batafsil to'xtalib o'tdi. Yig'ilish tanqidiy tahliliy ruhda o'tkazilib, bugun ichki ishlar organlari, qolaversa yo'l patrul xizmati xodimlari oldida turgan vazifalar, xodimlarning salbiy illatlardan yiroq bo'lib, xizmat intizomiga qat'iy rioya etilishiga alohida e'tibor qaratildi. Har sohaning o'ziga xos yo'nalishi bor. Ammo yo'l harakati xavfsizligi tizimining mexanizmlari bugun mukammal ishlashi lozim. Negaki bu yerda insonlarning taqdiri yotadi deya tizim xodimlari xizmatini e'tirof etdi boshqarma boshlig'i o'z so'zida. Yig'ilishda Ichki ishlar vazirligi, Jamoat xavfsizligi departamenti, yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi boshlig'i polkovnik Olim Saidov ham so'z olib, tizimda o'z xizmat vazifasini sidqidildan bajaradigan halol va vijdonli xodimlarning ham borligi, shuningdek, guruch kurmaksiz bo'lmasligini ham ta'kidladi. Bugun shaffoflik tobora hayotimizga chuqur singib borayotgan bir vaqtda xodimlarning ham ijobiy tomonga o'zgarishini davrning o'zi taqozo etmoqda. Yig'ilishda tashkiliy masala ko'rildi. Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i lavozimida xizmat qilib kelgan polkovnik Shavkat Boyxo'rozov, Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i lavozimiga tayinlangani xodimlar e'tiboriga yetkazildi. Yig'ilish davomida aytilgan so'zlardan, taklif va mulohazalardan har bir xodim o'zlariga tegishli xulosalar chiqarishdi.